Bermayman. Nimaga beraman? Bir go'layapti, qo'yapti Bahrom. Olimda daraxt kesasiz. Aka, tutayapman men, Daraxt kesmayapman. kesarsan, mana. Deb tutayapman. Men isbotlayman. Kesib tagidan bo'ladi. Arrani ber. Bu kran kovlayapti. Boring, xodimlarga gapiring. Arrani ber dedim. Berilmaydi. Ber arrani. Bermayman. Arrani ber. Bermayman. Ber. Bermayman. Davlat xodimi. Bermayman. Ana xodimlar turibdi. Ana xodimlar. Bermayman. Arrani ber. Hozir arrani bering, arrani. Sotib olaman. Haqqim bor. Sotib olishga haqqim bor. Mana xodim. Arrani bering. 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 Yoqqa yuring, yozma. Arrani olib qo'y. Arrani. Olib qo'y. Olib qo'y. Olib qo'y arrani. Ol, ol. Nima haqqingiz bor? Sizni nima haqqingiz bor? Ekologiya. Mana gapiravering. Haqqingiz bor. Bosim. Nima haqqingiz bor? Nima haqqingiz bor? Davlat qilganmasa, men davlat qilyapman. Nima haqqingiz bor? Nima haqqingiz bor? Davlat. To'singlar. Videoga olmanglar, to'singlar. To'singlar, videoga Ya olmanglar. nimaga buni bo'lyapti? Hozir tadbirkorni oldida buni unaqa qilishlik noto'g'ri-da, xodimga Qonunga xodim. turibsiz, dokumentingiz yo'q deydi. Kimda dokumenti yo'q? Hammani dokumenti bor.